Yo'l harakati xavfsizligiga rioya qilish bugun har birimizning eng asosiy vazifalarimizdan biriga aylanib ulgurdi. Xoh piyoda, xoh avtomashinada harakatlanaylik, avvalo hushyor va ogoh bo'lish, belgilangan talab va qoidalarga rioya qilishgina bizning ko'ngilsiz hodisalardan, favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan xavfdan asraydi. Ammo shunga qaramay boshqa omillarga chalg'ish, yo'lning qatnov qismida piyodalarni ko'rganda hushyorlikni oshirmaslik hamda harakat ishtirokchilarining e'tiborsizligi natijasida bugungi kunda qoidabuzarliklar sodir etilishi juda ham ko'plab uchramoqda. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Buxoro viloyatining Jondor tumanidagi barcha haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar mahallalar kesimida tahlil qilinib, qizil, sariq va yashil toifalarga ajratilgan holda ishlar tashkil etilmoqda. Tahlillarga ko'ra, tumanda jami 52 ta mahallalar mavjud bo'lib, shundan 2 tasi qizil, 11 tasi sariq va 39 ta mahalla yashil mahallalar hisoblanadi. Tumandagi qizil mahallalar toifasiga kiruvchi Qozikenti mahallasi fuqarolar yig'ini hududida yashovchi haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar shu mahallaning o'zida mahalla faollari va haydovchilar bilan birgalikda muhokama etildi. Bizning mahallamizda yashovchi haydovchilar tomonidan yo'l harakat qoidalarini buzgan haydovchilarning qoidabuzarliklari shu yerning o'zida muhokama qilindi. Biz endi mahallamiz fuqarolari bilan birma-bir yana uchrashib, yig'ilishlar o'tkazib, bu yo'l qo'yilgan kamchiliklar, qoidabuzarliklar to'g'risida yana xalqimizdan suhbatlashib, bunday holatlar qayta takrorlanmasligini oldini olish choralarini ko'ramiz. Bu ishlarni amalga oshirishdan asosiy maqsad mazkur haydovchilarni nomini bulg'ash yoki ularni mahallada obro'sizlantirish emas, balki bugungi kunda yurtimizda, viloyatimizda yo'l harakati qoidalarini buzib yurgan avtomashina haydovchilarini bu yo'ldan qaytarish, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olishdan iboratdir. Haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida Jondor tumani hududida joylashgan avtoshoh bekatlarida aholi gavjum joylarda alohida profilaktik suhbatlar olib borildi. Kelgusida sodir etilishi mumkin bo'lgan hodisalarni oldini olish va unga ko'maklashuvchi sabablarni bartaraf etish yuzasidan qo'shimcha chora-tadbirlar belgilandi. So'zimiz oxirida harakat qatnashchilaridan yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishlarini, belgilangan tezlikni oshirmaslikni, svetofor, yo'l belgilari va chiziqlari talablariga to'liq amal qilishlarini, charchoqlik sezilganda transport vositasini boshqarmaslikni, piyodalardan yo'lni kesib o'tishda esa o'ta hushyor va ehtiyotkor bo'lishlarini so'rab qolamiz. Toki bir so'z bilan aytganda, manzili sari oshiqqan odam borki, uyiga, oilasi, farzandlari bag'riga sog' salomat qaytsin.